Assalomu alaykum qadrli YouTube ishqibozlari va chorva ishqibozlari va Buxoro UZ kanalini muntazam kuzatib bu muxlislari, aka-ukalarimiz, qadrdonlarimiz. Bugungi videoroligimizda o'sha Qozog'istondan yosh buqachalarimiz keldi, mana boqishga tayyor buqalarimiz keldi. Xo'sh, ko'rasizlar, tomosha qilasizlar. Hozir ozgina maydagina rolik chaqirdik bundan. Bir kun oralig'ida mana shu videoroligimizni tayyorlab chiqaramiz. Agar videoroliklarimiz ma'qul bo'lsa, yoqsa like bosing va kanalimizga obuna bo'ling. Videolarimizda xato kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Hozirda bu yerda Angus, Greenford va oq bosh buqalarimiz keldi. Shoxlik varianti ham bor, to'qol varianti ham bor. Akamızın telefon numaralarıgacha aytib o'tib qoldiramiz. Agar video roliklarimizda xato va kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. 2 kun orasida, 1 kun 2 kun orasida mana shuni katta video qilib chiqaramiz. Xudo xolasa YouTube kanalimizdan uzoqlashmaysizlar degan umidda biz. Like bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Hozirda akamiz mana shu buqalarimizni ana skatovoz bilan olib kelib, tushirish jarayonini o'zlari video qilib uzatdilar. Xo'sh, videomizdagi bu kadar joylashgan joyi, hozirda tuqib kelib tushgan joyi Buxoro viloyat Peshko tumanida. To'liq videoni ko'rib bo'lasizlar. To'liq videoga chiqaramiz bu videomizni, xudo xolasa. Videomizda qanchadan qanchagacha kilosi, veslari haqida aytib o'tamiz. Keyin bo'ylari haqida, shoxligi nashta, besh shox nashta, nashta Angus, nashta Aulikol, nashta Greenford buqalarimiz, nashta kelgan hammasi bo'yicha to'liq ma'lumot berib o'tamiz videolarimiz davomida.